Bugün O'zbekiston Respublikasi Milliy Gvardiya Jizzax mintaqaviy o'quv markazida ta'sir olayotgan tinglovchilar uchun Jizzax viloyat ichki ishlar boshqarmasi, jamoat xavfsizligi xizmati, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi matbuot xizmati tomonidan yangi tahrirdagi yo'l harakati qoidalari batafsil tushuntirib o'tildi. Tinglovchilar tomonidan o'zlarini qiziqtirgan savollariga to'liqligicha javob oldilar. Bu kabi tadbirlarni tashkil etishdan maqsad Milliy gvardiya tizimida xizmat qilayotgan harbiy xizmatchi xodimlarning yo'l harakat qoidalariga rioya qilishi hamda turli xil baxtsiz hodisalarni oldini olishdan iboratdir.